Assalomu alaykum aziz muxlislarim, sizlar uchun ajoyib yangilikni havola etmoqchiman. Ancha yillardan buyon sizlar tomoningizdan kelib tushgan ko'plab talab va istaklarga binoan YouTube tarmog'ida men o'zimni shaxsiy kanalimni ochishga musharraf bo'ldim. Albatta, buning boisi esa menda juda ham qiziqarli bo'lgan materiallar va video lavhalar juda ham ko'p. Bularni barchasini esa Instagram tarmog'iga joylashtirishni imkoni yo'q, chunki vaqti o'zingiz bilasizlar, juda ham kichkina Instagramda. Shuning uchun albatta mening tarmog'imga follow bo'lishni, ya'ni obuna bo'lishni unutmang, chunki men ushbu YouTube tarmog'ida yangiman, meni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman va eng asosiysi qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Albatta, ushbu sahifamga kirib, videolarimdagiga o'zingizni shaxsiy fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar uchun qaysi soham ko'proq qiziqarli? Liboslar bo'yicha modeler dizaynerlikmi yoki bo'lmasam kino, boshlovchilik va yana qandaydir sohalarim sizlarga qiziq bo'lsa, fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan hurmat bilan Shahzoda Muhammad. Xush kelibsizlar.